Assalomu alaykum avto shahar obunachilari, sog'misizlar, sog'omonmisizlar. Akalar ukalar sotiladigan mana Volga pikap bor ekan, mana qiziqqanlar bo'lsa tez telefon qilib xarid qilaverasizlar. So'raganlar ko'p edi. Mana ma'lumotni yetkazaveramiz. Gaz 2410 da kesib tayyorlangan ekan. Hozir yurib keladi, yurib turgan mashina ekan. Aytgan ma'lumotlarga qaraganda 1988-yil. O'p, ma'lumotlarni yana yetkazaveramiz. Hadoy o'rtacha deyaptilar. Risollar 52 ekan, 52 risoldan qo'yilgan ekan. O'sha oldi kapotni ochganingizda ikkita qo'li bo'ladi-ku. Qo'lini o'sha bir tarafida ozgina svarkasi bor, deyaptilar. Endi borini mana aytayaptilar. Motor 2410. Remont bo'lgan aka, 3 oy oldin remont bo'lgan ekan. Tiniq kirada yuraveradi aka, yurgan mashina deyaptilar. Xo'p, pulini aytdilar, puli 3400 aka bo'lishi deyaptilar. Mana mashinani ko'rib tursizlar holatini, mana videolari ham bor, chiroyli qilib qilib tashab berganlar. Dokumentlar mana GBA'lar, yuk pikaplarga bo'lgan ekan dokumentlari. Xo'p, manzillari Farg'ona viloyati 6-ariq tumani ekan. Telefon qilib o'rasizlar, o'rtoqlar, videoda telefon raqamlari yo'q, videoda emas, pastida sarlavha qo'yamiz-ku, sotiladi deb. Uni ana shu yerda sarlavhada turibdi telefon raqamlari, bemalol telefon qilib xarid qilib o'rasizlar, keyin barterga ham bo'laveradi Damas'ga deyaptilar. 98-99 yillar menimcha, o'sha Damas'larga ham barterlar bo'laveradi degan ma'lumotlarida adashmasam shu. Sizlarda ham sotiladigan mashinalar bo'lsa, tepadagi raqamlarga, ya'ni menga bemalol telefon qilinglar, Telegram, WhatsApp, Imo hammasidan bir xil xolasa bemalol chiqarib beramiz. Ko'pchilik ishini bitiryapti. Mana texnikalar bo'lsa sotiladigan yoki tadbirkor bo'lsanglar, hunarmand bo'lsanglar mahsulotlarni reklama qilish bo'yicha mana xudo xolasa joyiga boraman. Chiroyli qilib reklama qilib beraveramiz. Xudo xolasa ko'pchilik ishi bitdiyapti, mana bemalol murojaat qilaverasizlar. Bizga bo'lsa like bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Mana Volga pikap kerak bo'lsa, mana 2410 mana holatini ko'rib turibsizlar. Bemalol telefon qilib kelishib, borib ko'rib oltaridan ekanlar. Bemalol telefon qilib xarid qilaverasizlar. Sotilib ketmasidan ko'rishguncha.